Aziz onajonlar, xolajonlar, ayni hozir ko'rsatgan 160 minglik ko'ylagimizni hamma расцветка sini ko'rsatolmaganim uchun boshqalarni mana kiyib ko'rsatyapman. Ko'ryapsizlar, judayam chiroyli. Ustimda 50 razmeri. Anorgul so'rayverib erinmagan opajonlarimiz uchun alohida anorgullardan olib keldik. Opajonlar, ko'ryapsizlar, необычный расцветка larda, pombaxt gullarda shunaqa har xili keldi. Narxi 160 mingdan. Atigi 160 ming, opalar, tikuvchi tikib ham bermaydigan narxda. Swarovski toshli, materiallari lyuks качество da. Ko'ryapsizlar, mana yumshoqqina штапель larda kelib, 50 dan 60 gacha xarid qilsanglar bo'ladi. Mana bu naqshlarni qaranglar, hammaga yarashib ketaveradigan asal naqshlarda. Pombaxt gullar вообще, mana buni kiyganlar bilishadi, shunaqa ustinglarda chiroyli tovlanib turadi. 160 ming, 50 dan 60 gacha, materiali lyuks качество dagi штапель. Endi 200 mingdan emas, 250 mingdan emas, bemalol 160 mingdan xarid qilsanglar bo'ladi, faqat kelib.